Do'stlar, qaranglar, okaga pul bermoqchiman. Assalomu alaykum. Братан, son aytsangiz, pul yutib olasiz. Son aytasizmi? Birdan 100 gacha yoqtirgan soningiz? 35. Oling, aka, sizga 35-pul. Sanang, ha? Ketdi. 35 nechi pul chiqargan, bu xalqqa ham qiziq. 1. Necha deydi? 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Necha dedingiz? 35 dedim. Ha, 35 mi? 10. 37 dedim. Ha, 37 mi? 37. Voy, 10 ming so'm. Aka, qarang, men sizga ushbu pullarni hammasini beraman agar Temur брат ga подписка va Temur брат подписка bosgan homiylaringga подписка bosgan bo'lsa. Lekin подписка, men bilasizmi, aka, like ham 500 ming beraman. Agar Temur брат ga подписка va like bosganingizda 10 ta videomdan bittasiga 500 ming berardim. Aka, videomni ko'rgan ekansiz, like bosib qo'ying. Pulingizni yutugingizni oling. Oling, oling. Aka, jonim, unaqa qilmang. Unaqa qilmang. Kimgadir berib yuborasiz, ehson qilib ehson qilib kimgadir. Joningiz sog', charchamang. Do'stlar, qaranglar, hozirda shunaqa men подписка bosgan homiylarimga ham подписка bo'lsanglar, mana shu qo'limdagi hamma pulni yutib olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Albatta, ishtirokchilarga, do'stlar, ishtirokchi bo'lish uchun albatta bizani kuzatinglar, do'stlar, va shu videoga like bosinglar.